Baraka qildingmi, pulingni oldingmi? O, men hali bozorga kirmagan edim. Sen shu xotinlaring bilan darvozani tegdi, mani ushlab olib, mana aldab buqamni 5 million arzonga olib qolding. Bozorga kirgin edi bunaqasi. Ha, basharangiz. Ro'zingiz ochilib ketadi. Og'zimni ochib olib gaplashaman sen bilan. Sigir rangi ola bola sariq, uni ustiga shoxi bo'lishi kerak emasmi? Ha, tabib shunaqa sigir sutini ichsang tuzalasan degan. Men bu визитка m. Nech pul desangiz sotib olaman. Bo'ldi, topib beraman. Alo, sotiladigan sigir bor. Rangi qanaqa? Ola bola sariq, shoxi bormi yo'qmi? Shoxi yo'qmi? O'zim olaman hozir. Men xohlagan mol ekan, nech puldan olsan? 5 mingga berib yuboraman. 2 minglik moli. Buni suti shifobaxsh. Ha, mayli. 5 ming, mana baraka. Ha, birovni pulini sarash qali ekan, hali bu yoqqa tilni chiqar. Hali qisir sigirni nechi pulga baraka qiluvdik? 2000. Man ol tur yoq ol bitta. Poplavardingiz. Bu mani hali jismoniy zarar yetkazgani uchun hali ma'naviysiga ham to'laydi. Zo'r rejam bor. Грязь siz, грязь. Qora voy, shuncha pulimiz bor. Bir Misrga borib dam olib kelmaymizmi? Siz samolyotdan tushirib yuborishadi. Nega? A mol hidi kelyotibdi kiyimingizdan. Bo'lmasa kiyinamiz. Qoravoy, mana bu yarashib turishini qaragin, materiali yumshoqqina, zo'r ekan. Размер lari ham bor ekan, ranglarini ham topsang bo'lar ekan. Narxi 139 ming so'mdan. Lekin shuni Misrga kiyib borsam, o'lib qolishadi. Ustozim, mana bu oyoq kiyimlarni sifatini qarang, shu qatordagi barcha oyoq kiyimlar 115 ming so'mdan ekan. Hamma размер lari bor. Qoravoy, shimlarni qaragin, sifati zo'r ekan, hamma размер lari bor ekan. Narxi 99 ming. Ustoz, bu narxlar 27 fevraldan Manhattan barcha do'konlarda amal qilar ekan. Qoravoy, rimlikani bir gapi bor. Mashinani qopga sol, Manhattandan kiyim ol. Ustoz, nega визитка ga mani nomerimni kiritdingiz? Mashinalik manga qilyapti. Hozir bunga ma'naviy zarar beramiz. Lakasan shu yoqqa qurkaysan. Nima bu telefonni olmayapti bu? Ko'tarmayaptimi? Salla nima qo'shilyapti? E, tabib adashibdi. Unga shoxli sigir kerak ekan. Qayerdan bilding? Chinni tabib Mamadu. Singing low while I pop a bottle off of your chain swinging.